Assalomu alaykum, do'stlar. Xrizantema, qaranglar ranglarini. Ko'k, розовый, hozir suv ichib o'zi kiyib oladi. O'zi qaranglar, вообще boshqacha rang. Deya tortlari, stromevari, gullar, lolalar. Oq, малиновый, гортензия, uni сиреневый ranglari, такой gigant tuslar. Ko'k, розовый, oq гортензия. Ishoninglar, вообще ko'p. Buketlar atirgulli. Atirgullar, o'yinchoqlar, tortlar, bunaqa shokoladlar, hozir yurakchaga mandarinlar terib beramiz. Buketlar qilib beramiz. Xohlaganinglarni qilib beramiz, короче. Gullardan premium qilib ideal bo'ladi.